Leyla? Qiynalib ketdim. Aji? Qani qizimmi? Shah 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 deysan, hozir o'zing shaqlatib qo'yaman. O'tanga rahmat. Xotin. Bu uyda to'y kerak bo'lsa, mana men uylanaman. O'nanga rahmat. Mamma basharinga. Uyat bo'ladi qo'ni-qo'shni bir-biri qo'yibsiz. Agar jaq olasiz, qo'yvarish mumkin. Onasi faizli bo'lgani uchun ko'krak kerib yuribsiz-da. Salom. Bandalar ekan. Xafa bo'lmay turibsizlarmi? Ustimizdan kulyaptimi bu? Meni yangi ko'rsatuvga taklif qilishdi. Qaysi ko'rsatuv ekan? Mehr ko'zdami yoki deminami? Ustimdan kulavermang. O'qa demishdimi? Kuydirilgan kalla. O'langa! Buning nima keragi bor? Kalta faqir. Sen deganing yo'limdan chiqqa. Men chiqqanimga ancha bo'ldi, qo'ymang.